Dasturimizni firibgarlik mavzusi bilan davom ettiramiz. Firibgar, tovlamachi, qallob. Bu atamalarni eshitishingiz bilanoq tasavvuringizda kimnidir moddiy ziyon bilan qiynagan va yomon holatga tushirib qolgan inson tasavvuringizda paydo bo'ladi. Tomoshabinlarga ularni, ya'ni ulardan zarar yetmasligi uchun bot-bot axborot vositalari orqali ogohlantirishlar berib borilmoqda. Xususan lavhalarimizda ham bu mavzu doirasida bir qancha chiqishlar namoyish etilgan va holanki aksariyat fuqarolarning qonun qoidalarini yetarli darajada bilmasliklari ularni firibgarlar tuzog'iga tushishiga sabab bo'lmoqda. Navoiy viloyatida bir necha fuqarolarning ishonchini suiiste'mol qilgan firibgarlarga jinoiy ish ochildi. Ularning biri sotuvchi, ikkinchisi esa o'qituvchi bo'lgan. Muxbirimiz Sabina Xo'jayeva lavhasi aynan shu haqida. Ayblanuvchi bu nom ingliz tili hamda matematika fanlaridan kuchli bilimga ega bo'lgan karmanalik o'qituvchining xalq orasida topgan obro'-e'tiborini bir pul qildi. Negaki undan tahsil olgan o'quvchilar nufuzli oliygoh talabaligiga qabul qilinib, ustozining bergan ta'limini oqlashayotgan lavhamizning qo'shtirnoq ichidagi qahramoni ham bilim jihatdan anchayin yuqori ko'rsatkichga ega bo'lgan o'qituvchilardan biri edi. Nima bo'ldi-yu yigitni kitob varaqlab qo'shimcha dars soatlaridan topayotgan mo'mayda romadi, qanoatlantirmadi. Osonroq yo'llar orqali uni ko'paytirish ilinjida tilla taqinchoqlar oldi-sotdisi bilan shug'ullana boshladi. Xo'sh, uni jinoyatga nima majbur qildi? O'zi xatoim, o'zi tillaga kirib kelishimni eng katta xato deb bilamanda, chunki undan oldin ham menda birorta minus bo'lmaganda. O'zi xalqaro Westminster universitetida tugallanmagan oliy o'quv yurtida o'qiganman. 2017-yildan beri o'quv markazida yashaganman. Abituriyent, shu ishlar bilan shug'ullanganman. Keyin 2021-yil May oydan tilla magazinga uje firma qonuniy rasmiylashtirilib, uje 91 magazinda ish faoliyatini boshlaganman. Tadbirkorning tajribasizligi sabab oldi-sotdi jarayondagi kamomatlar anchayin ko'payib ketdi. Natijada Navoiy shahrida istiqomat qiluvchi fuqarodan sotib berishni va'da qilib olgan 226 million so'mdan ortiqroq qiymatga ega bo'lgan tilla taqinchoqlarni o'z ehtiyojlari yo'lida sarflab yubordi. Firibgarlik yo'li unga anchayin qo'l keldi shekilli, navbatdagi mijoz ham unga bergan 40 million so'mlik tilla taqinchoqlarini qo'ldan boy berdi. O'zgalarning ishonchiga kirib, chuv tushirish bobida anchayin tajriba orttirgan firibgar sirdaryolik fuqaroga ham arzon narxidagi tilla taqinchoqlar olib berishni va'da qilib, 1,5 ming AQSh dollari miqdordagi pul mablag'lariga osongina ega chiqdi. O'sha minusga kirib boshlaganimizdan keyin bu arada foizga pul ham olganmiz, shu orqali hammasi minus bo'lib ketavergan. Yana bir holat. Navoiy shahridagi yirik savdo majmuasining birida qurilish mollari savdosi bilan shug'ullanuvchi 36 yoshli andijonlik ushbu gumonlanuvchi ham o'zgalarning ishonchiga kirib, aldov yo'llari orqali ularning pul mablag'larini qo'lga kiritish bobida anchayin ustomon chiqdi. Ayrim xaridorlarni qurilish mollari savdosidan mo'maygina pul topish mumkinligiga unda ishonuvchilarga bu borada o'zi ko'maklashishini aytib, 8 nafar fuqarolardan qariyb 476 million so'm pul mablag'larini qo'lga kiritadi va o'z ehtiyojlari yo'lida sarflab yuboradi. Fuqarolarga bilan ish qilganman, pul olib, 10 million pul olsam 12 million narsa sotsam, 1 million bu odamga, 1 million o'zimga foydalanganman. Shunaqa ish qilib kelganmiz 2019-yil yanvar oyigacha. Pul ko'payib ketganda to'lolmay qolganman. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan tergov organlari tomonidan gumonlanuvchilarga nisbatan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Sabina Xo'jayeva, G'olib Ahronov, Navoiy.